Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan G'ayrat Hakimjon va biz 5-chi darsdamiz. Bugun bolichka yasaymiz. Shunday biror antiqa ustida karamel bilan quyilgan ustida sedanachalar bilan bolichka yasaymiz. Bugun mana shu narsani Blender programmasida yasaymiz. Xo'p, Blenderga kiramiz. Avvalo men sizlarni boshlashdan oldin e'tibor berishlaringizni so'rayman. Blenderning yangi versiyasida render tezlashgan, ya'ni hozirgi ko'rsatgan tasvir ham ancha tez renderlanadi. Oldingi versiyalardan ko'ra, shuning uchun yangisini tortishni maslahat beraman. Xo'p. Endi Shift M'dan yangi top, ya'ni shunaqa uzuksimon obyekt yaratamiz va chap tomonimizda eslab qolinglar, mana shu punktimiz paydo bo'ladi. Biror ish bajarganimizda eslab qolinglar shuni. Xo'p. Bu poligonlar, poligonni biror 128 ga 32 yoki biror 32, 32 yetadi bo'ldi. 128 ga 32 qilib qo'ydim. Bo'ldi. Endi buni гладкий затемнение, ya'ni silliq soya berish, xolos. Sichqoncha o'ng tarafi гладкий затемнение bo'lsamiz va bizda poligoni shuncha qolgan, shunchaki soyasi bizga silliq ko'rinadi. Endi buni ishirish kerak. Ishirish hisob olinglar. Alt hammasini belgilaymiz. Alt S tepaga, pastga yoki Alt S va bizga keragi mana shu yetadi. Balki yana ham turadir mana. Bo'ldi. O'zi yaratayotganda ham yaratsa bo'lardi, shunday qilib to'g'rilasa bo'lardi, lekin shart emas. Edit moddan chiqdim. Xo'p. Endi shunday qilishim kerakki, buni ustida shuni yarmi paydo bo'lish kerak, ya'ni kremini, karamelini paydo qilamiz. Albatta, buni yarmini olamiz. Undan oldin alt tugmasini bosgan holatda sichqonchani chap tarafini bosdim. Bu yo'nalish bir yo'nalish bo'ylab o'sha poligonlarni ishlab chiqadi. Ctrl plus. 1 2 3 4 yana bitta, ikkita. Yo'q, yetadi. Ctrl minus. Bosdim. Endi bizda ustki qismini belgilab oldik. Shunday qilishimiz kerakki, e'tibor beringlar, mana bu yerda ključga kirib, birinchi belgilangan obyektimiz deb ma'lumotlarni sozlashga kirib, avtosoyedinelarni o'chirib qo'yinglar, shu o'chib tursin. Endi duplikatsiya qilamiz va P tugmasini bosib, vizilniligini bosamiz. Endi bizda ikkita obyektimiz bor. Biri mana shu, ikkinchisi bu. Xo'p. Tepasidagini ushlaymizda. Shunday qilamizki, shundan shu nima desam ekan, shuni xuddi Y da chiqargandek qilamiz, lekin bizda shuni yaxshiroq uslubi bor, ya'ni aniqroq uslubi bor. Bu hop, nomi объемность. Объемность mana. Shuni bosamizda teskari tarafga olib boramiz, ya'ni minus tomoniga, minus 0.nechidir qilamiz hozir. Minus 0.nechidir. Hop. Bo'ldi, endi Ctrl A yoki primitivni xolos aktivlashtiramiz modifikatsiyamizni. Endi bundan keyin Ctrl A yoki xullas o'zingiz tushunib olishingiz kerak. Xo'p, bizda mana shu obyektimiz bor. Endi buni shunday sculptlashimiz kerak. Sculpt mana bu tepada turibdi. Sculpting deyilgan. O'shani bosamiz. Bosishdan oldin e'tibor beringlar, qaysi obyektni ushlaganlaringga e'tibor berasizlar. Mana shu tepasidagi kremni ushladim va sculptga kirdim. Xo'p, endi bizda mana bu sariq yoki boshqa narsalardan foydalanamiz. Shunchaki tortsak xunuk bo'ladi. Shuning uchun bu hozir bir og'iz gapirib ketay sculpt haqida oldin. Xo'p, sculpt o'sha ZBrush boshqa programmalarni bilsalaring, o'shanaqa narsa.
Ya'ni bunda poligonlar muhim rol o'ynamaydi. Endi ZBrush'da muhim rol o'ynamaydi, bunda muhim rol o'ynaydi. Bunda biror shaklni shunchaki o'zimiz shunchaki bunday qilib o'zgartirib, xuddi qo'limizda sculptor instrumentlari bordek ishlatamiz. Ya'ni ishqirollardek. Xo'p, endi hozir ko'rsatgandek mana shuni qilishimiz kerak. Kremni oqizib tushirishimiz kerak. Buning uchun biz hozir dinamicheskiy topologiyani yoqib qo'yamiz va poligon pikselni, ya'ni bu monitordagi pikselga qaraysiz. Agar 4K'da yo ishlayotgan bo'lsangiz, 12 turgani ma'qul, 3 4 yoki 4 qilib qo'ydim mana. 3 yoki 4 qilib qo'yasiz. Albatta, gladkizatsiyamni 3 ketadi, bu qo'rqinchli emas. Hop, mana shunday qilamiz, tushirdim. F tugmasi e'tibor berasizlar, kattalashtirib, kichinalashtiradi. Agar menimcha agar qiynalayotgan bo'lsangiz, key screen degan addon borida adashmasam, kimdir olib qo'ygan bo'lishi mumkin. Yo'q ekan. Hop, ishimizga o'tamiz. Buni kremga o'xshatishimiz kerak. Bukib bukib to'g'irlab qo'yamiz. Shiftda bossak silliqlashadi. Mana birinchi shunchaki shiftda ishlatsak, qaranglar, poligonlar kamaymaydi. Birinchi bosib, keyin shiftda ishlatamiz. Hop. Buni kremni oqizayotganda yondan qaraysizlar, ya'ni bunday qilib tushirmaysizlar. Mana shundoq qilib yonidan tushirasizlar. Mana. Shunaqa qilib davom ettirsak ham bo'ladi, lekin shartmas. Hozir uchqun chiqayotgan bo'lishi mumkin. Buni to'g'irlasa bo'ladi, qo'rqmanglar. Hamma narsani to'g'irlab, hamma narsani Blenderda o'zgartirib to'g'irlasa bo'ladi. Endi ichki taraflaridan ham chiqamiz. Mana bularni bukib, xuddi krem, haqiqiy kremga o'xshatishga harakat qilamiz. Mana endi endi hop bitta ham biroz tushiramiz. Mana oddiy bosib tortyapman. Mana sekin sekin shunaqa qilib kremni oqizamiz. Hop, shiftda to'g'irlab to'g'irlab shunaqa qilib sculptda mana bu nima deydi? Podvis mana shu podvis funksiyamizda tushirib chiqamiz. Bo'ldi, mana ishimizni taxminan tayyor desa ham bo'ladi. Mana kremimiz tayyor. Endi layout degan oddiy o'zimizda ishlaydigan funksiya punktimizga o'tamiz. Endi shunday qilamizki, internetdan men hozir o'zim nima desam ekan, bu narsa o'zi mana bu addon qo'shamiz, bu retopologiya qilib beradi. Nomi Quadremesh. Quadremesh. Menimcha bunda yo'q ekan. Yo'q ekan. Unda hozir boshqa kompyuterdaman, shunga g'alati ko'rinyapti. O'shanga ancha muammo tug'dirmaydi, xuddi sizdagidek yangidek bo'lib qolgan. Hop, remesh bor bizda, remesh boshqa topologiya qiladi. Shundan ostri o'tamiz va raqamni ko'paytiramiz. To bizga kerak yo'q. Mana buni ishlatamiz shekilli. Nol qilib qo'ymanglar, e'tibor beringlar.
qo'ysalaring kimdir uchadi, joyida, kimdir ko'tara olmaydi. Yo'q. Xo'p, menimcha shart emas. Bu hozir quadrimesh yo'qligiga shuna ko'rinadi. Quadrimesh aqlli nima desam ekan. Hali ishimiz bitgan yo'q, ishirish qoldi menimcha. Ishirmabdan ana esimga tushdi. Shu uchlarni ishirish mana bu yerda mana. Xo'p, endi bu shakl o'zgarishi mumkin. Razduvaniye sekin ishiramiz mana shuna bosib. Bilsam 4 3 3dan tomchi paydo bo'layotganga o'xshaydi. Ana bosib silab chiqyapman sichqonchadan, ya'ni supuram. Hop. Nu qarang, haqiqiy chiroyli, nima desam ekan, haqiqiy kremga o'xshayapti ancha. Shiftlab chiqyapman, shiftni bosgan holatda sichqonchamdan nima desam ekan, surib chiqyapman. Mana, e'tibor beringlar. Bo'ldi shekillik. Bo'ldi, endi bunga endi hozircha shaklimiz tayyor. Ustiga sedanalarni, ya'ni o'sha nuqta nuqtalarni qo'yamiz. Buning uchun kursorni boshqa joyga yo shart ham emas, xullas bitta kub yasaymiz va unga kirib biror deylik matsam ekan. Yo'q, kuban bas. Keninglar boshqacha qilamiz, mayda yumaloq qilamiz. Mana bu ikosferadan foydalanamiz. Ikosferaga kiramizda gladkий затемнение berib qo'yamiz. Bo'ldi va shunday qilamizki, shu sedananing ustida shuni maydalari joylashgan bo'lsin. Endi buning uchun bizga nomi ves, ves risovanie ves. Mana shu xullas punktimizga kiramiz va bo'yab chiqamiz. Nimani bo'yayapmiz? Nimaga bo'yayapmiz desalaring, mana shu ko'k degani yo'q degani, qizil degani bor degani. Ularni orasida yashil sarg'ina bu. Qaranglar, qizil yo yashil bo'lgan joylarda sedana yashillar ko'p bo'lib qo'yiladi. Eslab qolinglar, hozir deylik mana shu joydan sekin tepasidan qo'yib chiqaman, ya'ni shu qismlarda sedanalar bo'ladi. Mana shunchaki sichqonchada bo'yab chiqyapman. Agar eslab qolinglar, agar deylik mana masalan keraksiz joyga bo'yab qo'ygan bo'lsalaring, masalan deylik men mana shu yerni bo'yab qo'ydim, endi men qaytarmoqchiman desam mana kulichka kiramiz va shu yerdan nomi subtrakt deyish nomi nima ekan, subtrakt, subtraktda o'chirib chiqamiz. Mana subtrakt o'chiradi, trap tref qo'shadi. Mana hop, bo'ldi. Endi bizga mana bu punktimiz kerak. Bu nomi nastroyki chastitsiya ekan. Shunaqa chastitsiyalarni, nuqtachalarni qo'yishimiz kerak. Hop, boshidan tushuntiraman. Plusni bosamiz, yangi chastitsiya paydo bo'ladi. Uni sochga aylantiramiz. Yo'q, bizga soch kerak emas. Unga bizga renderga kirib, eslab qolinglar, puch degan narsani obyektga aylantiramiz, ya'ni bizda qo'yilayotgan narsamiz obyekt. Endi bu yerda obyektni qaysiligini so'rayapti. Ikosferamiz qo'yilsin. Endi ikosferamizni kichkina katta qilish o'zlaringizga bog'liq. Xo'p. Endi shunday qilamizki, shu kattaligi har xil bo'lsin. Случайный масштаб degan narsa bor, mana kattalashtirib beraman sizlarga.
Случайный масштаб деген нәрсені көп етіреміз, жоқ кем етіреміз. Мана бір жойда кішкене, бір жойда кәтті болды. Енді оп. Мынаны көп етіреміз. Паста группа вершин деген нәрсе бар, шуңа кіріп группаны ұшлап шығамыз. Boshidagi 3 ta muhim narsalar o'zi shu narsalar qolgan narsalar shart emas. Qolgani bular nima desam mumkin. Haqiqiy sochi tashlaydi, bular bunda shart emas. Mana. Endi masshtabni kichinalashtiramiz. Menimcha mana shu yetadi. Endi tepasidagi chisloni ko'paytiramiz. Mana. Agar joylash yoqmasa, mana buni qo'y bilmas. Mana o'zgartiramiz. Bu joylashtirish tartibini o'zgartirib chiqadi. Xo'p. Bo'ldi. Endi nima desam mumkin? Mana bu render holatimizga o'tsak, endi hamma narsamiz oq bo'lib qoldi. Sekin-sekin rang berishni boshlaymiz. Printsiga kiramiz va nastroyka materialiga kirib, materiallar yaratamiz. Bunu rangini mana osnovnoy tsvet degani, osnovnoy osha muhim rangi degani, rangini biror bir nima desam mumkin. Hozir qizil qilib qo'ydim. Keyin to'g'rilaymiz. Endi siz davayt yana endi bu kremimizga. Kremimizga mana bu поверхностьdan eslab qolinglar, stiklan tanlanglar, stiklan tanlab biror kremingizda rengini qo'yasizlar, masalan, deylik, menga pushti yoki ko'k yoqadi. Mana shu rangni qo'ydim. Va buni kamaytirib, xolasangiz yo'q qilib qo'yasiz. Klassifikatsiyani berib qo'y. Ana. Endi bunga jigarrang beramiz, ya'ni bulochkaniga o'xshatishni boshlaymiz. Oddiy qilib mana qo'yib qo'ydim. Xolasangiz, mana buni ko'paytirib, mana buni kamaytirishingiz ham mumkin. Oy. Ko'p kamayib ketdi. Bularni keng o'tamiz xonasini. Bularni hammasini tushuntirib, keyingi darslarimizda to'g'ri tushuntiraman. Endi kameramizga kirish nomlida eslingizda bo'lsa, mana bu yerda nastroyka mira bor. O'sha yerga kirib, eslab qolinglar, atrofimizga tasvir qo'yamiz hozir. Tsvetni bosamiz. Tekstura окружностьni bosamiz. Открытны bosamiz va shu yerdan tasvirni qidiramiz. Endi qanaqa tasvir bo'lsin? Internetga yozasizlar, HDR 3D deb yozasizlar va biror tabiatni joyda nomini yozasizlar. Masalan, o'rmon yoki boshqa deb yozasizlar. Hop, menda menimcha ancha ko'p edi. Hozir topolmayapman. Рабочий столдан мүмкін. Мана космостікі бар екен. Енді космоста тұрушы ғалады меніңше. Лекен. Хоп, G, E, Y оқыда. Мана шын үргіземіз. Құрлас, мана шын үргемді мәтсам мүмкін. Жұсақ қойып қоямыз. Еті бар берейін. Студа тұрсын. Mana. Endi bu ichiga kirib ketyapti-ku, qanday to'g'irlasak bo'ladi desang, scoop ichiga kirib, bag'ini menimcha hamma eplaydi. Ctrl-ni bossak, ortga qaytadi. Agar mana bundan foydalansak ham bo'ladi mana. Qanchalik chiroyli bo'lsa, shunchalik yaxshi. Hop, ana shunday qilib qo'yib qo'yamiz. Endi renderga o'tamiz, render ko'rinishiga o'tamiz va cycles renderga o'tamiz. Cycles render bo'lsa yorug'lik bo'lasizlar, qanchalik yorug'lik berishi atrofimizdagi bu
Mesela Endre davleniye ptichkasini yoqamiz va mana bu turmik oltini 500 qilib qo'yishni maslahat beraman. Agar kuchingiz kuchli bo'lsa, tegmaysiz. Xo'p. Kamera ekramiz va qo'ysangiz kameringizni ne tugmasini bosib, mana bu yerdan vid degan joyga kirib, camera to vid, ya'ni import holatiga keltiradi. Ko'rib turgan narsamiz vid viewport. Shuna qilib to'plab chiqamiz. Hozir shunchaki klassik setdan sonchadigan. Endi F12ni bosamiz va boshlanadi. Renderda hozir ishingiz qolinglar. Izobrajeniyani renderda tasvir yan bosasizlar. O'sha yerda sahrani qilib qo'yasizlar. Bo'ldi. Bugungi darsimiz tugadi. Sizlar bilan g'ayrat 5-chi darsimiz tugadi. Ilohim, darsimizni ko'rishguncha.